Assalomu alaykum, Simmental uskunalarining hurmatli obunachilari. Hammalaringizga Allohdan baraka va tilagan holatda. Bugungi video syomkamizni boshlaymiz. Bugungi video syomkamiz xudo xolasa talablarga binoan shu yerda ko'pchilik so'rayotgandi. Silyos sotiladigan silyos bor, 300 tonna atrofida. Xudo xolasa manzil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani, 5 ko'chada joylashgan. Agar kimga zarur bo'lgan bo'lsa, ekrandagi nomlarga Alaka geç kurasılar, gelişleri kıverler. Bana şu kalitteki siliyoruz bana. Hop. 140 küllük. Dolları da kalitse pişip yetilgen. Hemen hop, yak varken ben de uğrulgen. Tekir manaş edilgen kalitte. Birer donayım. Bütün kalitteki mekkanı uzun kumayken. Mekkanı sotas. Pon. Mol buni yegandan keyin 100% xudo xolasa beakkas hazm qiladi. Hech qanaqa bemani yovvoy o'tlar yoki zararli anaqalar yo'q. Agar ko'proq abiyomga oladigan bo'lsalaring yoki bo'lmasa mana shunaqa qilib qopga qoplab beriladigan bo'lsa ham kelishaveradi. Agar ko'proq tonnaga olinadigan bo'lsa, xo'p 650 so'mdan bo'lsa, xo'p, yuklab beriladi. 600 so'mdan o'zlari yuklab yuboriladi. Ko'proq abiyomga bo'ladigan bo'lsa, yuklagan texnikalar bor. Bunisi 20 kg qopdagisi, mashinadan olib ketishlari 15 ming so'm. Dastavkasini xudo xolasa uzoq yaqinga qarab turib kelishaveradi. Shunday holati mana. Hech qanaqangi, xo'p. Nima deydi? Qanaqa emas, pishib yetilgan, shu 140 kunlik bu ko'p ko'rdan ekilgan. 100% makka silyosi. Yomg'ir yoqqaniga sal qanaqa ko'rinyapti, lekin mollar uchun hozirgi holatda eng to'yimli oziqlardan biri hisoblanadi. Shoshilamiz do'stlar, chunki silyoslar narxi ko'tarilishda davom etyapti. Prosta tek bitta maqsad sotish buni. O'sha akamiz dehqon birinchi qo'ldan olib, ikkinchi qo'lga o'tmasdan haqiqat dehqonlar olsa xursand bo'lardi. Mana shu videoni kim ko'rayotgan bo'lsa, chorvadorlarga, xo'p, birkularga tarqatib yuborasizlar. Kimgadir foydasi tegsa, xudo xolasa biz ham xursand bo'lamiz. Telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar.